السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم لقد ليس لها شمس الارض قد تبقلين امام بو الله صاحب الارض بونك فيديو مزاي السلام عليكم الارض وزم التعريف قلش كيين كوب كومنتات لار كيين جواب بيرارجا مصمان هشو كومنتات لار ده جواب بيرش تون شو فيديو نقل يبام ان شاء الله بو فيديو سلارجا يوقاده فيديو مزاي باش لديك Bugünkü videomuzda İslam Şabiller fikrasını sizlere düşündürmeyi Kup komentatlarda tekrar kırılgan Benim kanalımda kup komentatlar tekrar kırılgan Yani şu komentatlarda cevap veriş için şu videonu kıl yapam Elhamdülillah, elhamdülillah İslam Şabiller 1000 müşterike yetiştik Elhamdülillah, birinci kudanı fazla bilem O kigin sizlerde damlayın bilem Elhamdülillah, 1000 müşterike adamlar Tarihte yakışı kurgan insanlar hamması Yani şu 1000 müşterikler hamması Şu tarihte ihtimam kıygan insanlar hamması. Hammalarga katta rahmat deyman. Bugungi videomizda tomoshabinlar savollarga javob berish uchun shu videoni qilyapman. O'kigan bu videoga menga ko'mak qiladigan inson Absomat ukam bo'lanlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bilganlaringizdek, mening ismim Absomat. Bu kishini ukalar bo'laman. Sizlar shu boraga ko'plar fikr qilishadiki, bu mani do'stim. Lakin bu do'stimiz Aziz Shablar ukam bo'lanlar. Shuning uchun sizlarga aytib qo'yapman. U keyin sizlarga savollaringizni Absomat o'qib beradi, men javob beraman inshaalloh. Boshladikmi? Hayya, boshladik. Mana endi birinchi savolimiz boshlaylik. Bitta akamizning ismlari Live degan akamiz savol qo'yibdilar. Uka, uylarga qanday yurgansiz? Yoki o'sha yerga tug'ilganmisiz? U holda o'zbekchani qayerdan bilasiz? Javob yozsangiz, oldindan rahmat deb yozibdilar. Savolingiz uchun oldindan katta rahmat. Bu savol rosa ko'p takror qilindi. Shuning uchun bu videoni qilyapman. Eng katta sabab bu videoni shu sabab. Ko'plar meni tanimaydi. Ya'ni kompetitorlarga ko'plar yozadiki, siz kimsiz, qattansiz deb ko'plar yozadi. Aytsam shular, meni ismim Muhammad. O'zim ta'rif qilay, meni ismim Muhammad. Madina Munavvaraga katta bo'lganman. Madina Munavvaraga yashab, shu joyga, shu Madina Munavvaraga tug'ilganman. Ya'ni bizi dadalarimiz, ajdodlarimiz shu yerda kelishib, shu yerda qolib ketishgan. Faqat o'zimiz tilimiz, ya'ni O'zbekistondanmiz, O'zbekiston fuqarodanmiz. Shu yerda kelib, shu yerda tug'ilib, shu yerda katta bo'lganmiz. Mana endi ikkinchi savolimizga o'taylik. Bir aziz degan bir akamiz savol qo'yibdilar. Assalomu alaykum. Bir savolim bor edi. Ish topsa bo'ladimi deb savol qo'yibdilar. Alaykum assalom va rahmatulloh. Saudiya Arabistoniga ishlar rasa ko'p. Bu savolingiz uchun bir olayda bir video qilmoqchi edim. Inshaalloh eng yaqin vaqtda bu video ham tushadi. Savolim rasa ko'p takror qilindi. Inshaalloh olayda bir video qilib tushiraman inshaalloh eng yaqin vaqtda. Savolingiz uchun katta rahmat. Mana endi 3-chi savolimizga o'taylik. Bir akamiz ismlari Lash degan savol qo'yibdilar. Assalomu alaykum. Aka, Saudiyaga yashash uchun qanday borsa bo'ladi deb savol qo'yibdilar. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Savol uchun katta rahmat. Yashash bo'ladi, o'tirish bo'ladi, lekin nizomlar, qonunlar rosa qattiq bo'lgan. Xususan koronadan keyin rosa nizomlar, qonunlar rosa qattiqlik bo'lib ketdi. Bo'ladi, lekin pul bo'lsa, ya'ni puliz bo'lsa yashasangiz bo'ladi. Saudiya Arabistoniga ish uchun, yashash uchun alayda bir video sizlarga inshaalloh eng yaqin vaqtda shu narsalarni hammasini bir tafsil qilib inshaalloh kanalimga tushiraman inshaalloh qarab turinglar. Mana endi 4-chi savolimizga o'taylik. Bitta akamiz ismlari Abdulaziz degan savol qo'yibdilar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Birodarlarim, sizlarga havas qildim deb qo'yibdilar. Alaykum assalom va rahmatulloh. Ta'liq qilganingiz uchun katta rahmat. Rosa xursand bo'ldim. Xususan shunaqa kommentatorlar meni rosa xursand qilardi. Sizga katta rahmat deyman. Xudo nasib qilsa inshaalloh sizlar ham shu Madina Munavvaraga yashab yurasizlar inshaalloh. Mana endi 5-chi savolimizga o'taylik. Bitta opamiz ismlari Gulsara degan savol qo'yibdilar. O'zbek tiliga qiynalasizmi? Chiroyli gapiryapsiz. Alloh rozi bo'lsin, videolaringizni ko'rib borganday bo'ldim deb savol qo'yibdilar. Opamizga katta rahmat deymiz. Rasa xursand bo'ldim videolar yoqgani uchun. Inshaalloh keladigan videolar bundan ko'ra rasa zo'r videolar chiqadi inshaalloh. Sizlar shunaqa kommentatorlar azizlar, meni ko'p xursand qiladi. Katta rahmat. O'zbek tiliga ya'ni kamgina qiynalaman chunki arabiy til bizga ko'p qo'shilib ketgan. Qandayki O'zbekistonga rus til qo'shilib ketgan bo'lsa, ashunday bizga arabiy til qo'shilib ketgan. Ya'ni kam qiynalaman. Ya'ni O'zbekistonga qanday odamlar yashasa, ashunday qilib kabrisha olmayman. Havl qilaman. Ya'ni inshaalloh oyindagi inshaalloh yaxshi ketadi inshaalloh. Kam qiynalaman.
Katta rahmat so'ray. Mana endi 6-savolimizga o'taylik. Bitta akamiz ismlari Abdulloh degan komment qo'yibdilar. Assalomu alaykum. Aka, siz bilan bog'lanaylik. Javob yozing aka deb komment qo'yibdilar. Savolingiz uchun katta rahmat. Shu savol aytsam, shular eng ko'p takror qirilgan. O'kiyin sizlardan katta uzr tilayman aytsam, shular. Kimki komment yozgan bo'lsa, javob bermaganim uchun. Chunki aytsam, shular men o'zbek tiliga yozishdi, ancha bilmayman, hatto ruscha o'qishni ham ancha bilmayman. Inglizchani oz-oz bilaman, lekin ruschani hech ham bilmayman. A shuncha kommentlarga javob bera olganmasman. Hatto Instagramga ham, sahifa Instagramga ham ko'plar yozishadi, nima uchun siz javob bermaysiz, nima uchun unday deb ko'plar yozishadi. Mana shu sabab aytsam, oshablar. Shuni ham ko'plar bilishmaydi. Shuning uchun sizlardan katta uzr tilayman. Inshaalloh eng yaqin vaqtda shu kommentatlarda javob berish uchun kuch qilaman inshaalloh. Keyin azizlar, men bilan qo'shmoqchi bo'lsalar, mana bu sahifa Instagram aytsam, oshablar. Muhammad TVM yozsalar, Instagramga chiqadi. İnşallah Instagram'ga yozvarsalar, inşallah bitta-bitta sizlarga javob beraman inşallah. Qo'limdan kelganicha javob beraman inşallah sizlarga. Savolingiz uchun katta rahmat. Mana endi 7-savolimizga o'taylik. Bitta akamiz ismlari Muhammad Ali degan komment qo'yibdilar. Assalomu alaykum. Arabistonlikmisiz deb komment qo'yibdilar. Va alaykum assalom. Savolingiz uchun katta rahmat. Biz arabmasmiz azizlar. Avval aytganimdek, o'zbek fuqaro odammiz. Shuma dina munavvaro yashab, shetta tug'ilib, shetta katta bo'lganmiz. Mana endi 8-savolimizga o'taylik. Bitta akamiz ismlari Sarvar degan komment qo'yibdilar. Assalomu alaykum. Birodar, siz O'zbekistonda ham yashaysizmi deb komment qo'yibdilar. Savolingiz uchun katta rahmat. Ko'p yaxshi savol so'radingiz. Men O'zbekistonga hech ham borgan emasman, hech ham ziyorat ham qilgan emasman, hatto hech ham yashab ko'rgan emasman. İnşallah Xudova nasib qilsa, inşallah ziyorat qilish uchun niyat bor. Mana endi 9-savolimizga o'taylik. Bitta akamiz ismlari Hoji Akbar degan komment qo'yibdilar. Sizni ota-onangiz o'zbekmi deb savol qo'yibdilar. Savolingiz uchun katta rahmat. Eva, aya dadamiz, ya'ni ona otamiz o'zbeklar. Mana endi 10-savolimizga o'taylik. Bitta opamiz Shaha degan komment qo'yibdilar. Hamma videolaringiz zo'r, davom eting deb komment qo'yibdilar, mashallah. Komment qo'yganingiz uchun katta rahmat. Rosa xursand bo'ldim. Mana endi 11-komentimizga o'taylik. Bitta opamiz ismlari Samira degan komment qo'yibdilar. O'zbekistondan salom. Keyingi videolaringizni ko'tib qolamiz deb komment qo'yibdilar. Va alaykum assalom. Komment qilganingiz uchun katta rahmat. Rosa xursand bo'ldim. Keyin inshaalloh bu videodan keyin inshaalloh rosa zo'r videolar tushadi. O keyin chetdan sizlarga aytib o'tayotgan shablar eski videolarimni aytib takror qilmoqchiman. Ya'ni qayerdan boshlagan bo'lsam, ashdan hozir bu videodan keyin shu joydan yana boshlatmoqchiman. Inshaalloh bu videodan keyin qarab turinglar, rosa zo'r video chiqadi inshaalloh. Komment qo'yganingiz uchun katta rahmat. Rosa xursand bo'ldim. Mana shunday savolimizni oxiriga yetishdik. Alhamdulillah yozgan kommentlaringizni o'qib ko'p xursand bo'ldik. O'zimiz ham o'zbekchani uncha yozishini ham bilmaymiz, o'qishini ham bilmaymiz. Alhamdulillah sizlarning kommentlaringizni ko'rib, o'qib alhamdulillah o'rganyapmiz ham, xursand ham bo'lyapmiz. Keyin bizning videolarimiz sizlarga yoqgani uchun juda xursand bo'ldik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Katta-katta rahmat. Shunday aytsam, shabillar kommentlaringizni o'qib, absonat aytgandek, rosa xursand bo'lib ketdik. Alhamdulillah bunday tafaul ko'rishdi. Hech ham ya'ni taxayyul qilib ko'rgan emas edik. Shunday aytsam, shabillar absonat aytgandek, savollarimizni oxiriga yetishdik. Aytsam, shabillar ko'p lahbatta bo'lib ketdi. Ko'p savollar qo'shilib ketdi aytsam, shabillar. Qanaqa videolar sizlarga yoqgan bo'lsa, inshaalloh yana bir ikkinchi halaqa qilib yana video qilamiz inshaalloh. Sizlarni kommentatlaringizni ko'rib, sizlarni gaplaringizni ko'rib rosa ko'p xursand bo'lib ketdik. Keyin sizlarga videolarimiz yoqgani uchun rosa xursand bo'lib ketdim. Inshaalloh bundan keyin rosa zo'r videolar chiqadi. Ammo inshaalloh. Bunaqa bizni havosli qissalaring biz bundan ko'ra tushirganimizni davomligini tushiramiz sizlarga inshaalloh. Inshaalloh. Shunday ya'ni shunday tafaul qilib, shunday havas qilib tursalar inshaalloh, ya'ni qancha ko'p odamlar ko'payib ketaversa inshaalloh bizni ham shuncha havasimiz ham ko'payaveradi, ya'ni videolar tushirish uchun. Shunday aytsam, shabillar absonatga ham katta rahmat deymiz. O'keyin sizlarga videoni oxiriga yetishganingiz uchun ham sizlarga katta rahmat deyman. Shunday aytsam, shabillar videomizni oxiriga yetishdik. Agar bu video sizlarga yoqgan bo'lsa, like bera olasizlar. Kanalimizga obuna bo'la olasizlar.
kelajak videomizda ko'rishganimizcha. Assalomu alaykum.